Do'stim, bunaqa lokatsiyada hammaga ham uy chiqurmaydi. Zo'r joyda fayzli bitta katta xonadon topib qo'ydim. Qayerda deysizmi? Zangiota tumani Raycenter Eshonguzarda. Fishkasini ko'rsataman, hamma obzorini qilib beraman. 14 sotuv joy ekan, fayzli uchastkali ekan. Ketdi. Ko'chaga chiqib oldi, yo'l yuziga tushgan, fasad 25 metr, ichkarisiga 56 metr. Mashina yo'lga qarang, g'ovjum joy. Lokatsiyasini taxminiy litrni tushuntirib o'taman. Qarang. Nurhayot to'yxonada 100 metr tushib kelganingizda chap qo'lingizda Nurhayot to'yxona qayerda ekan deganlarga yana bir marta aytib o'taman. Zangiota tumani Raycenter Eshonguzar degan joyda biznesmen akalar bormi, bizib quraman degan akalar bormi yoki bo'lmasam bir kottej qilib bo'lib sotib olishga zo'r variant ekan. 14 sotuv. Hadeb ham unaqa joylarda yo'l yuzida sotilavermaydi. Bu videoyimni yaqinlaringizga ulashib qo'ying, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ichkaridan to'liq obzorni qilib, videoni oxirigacha ko'rsangiz, narxlarni aytib o'taman. Ketdi. Ichkariga kirib oldi, darvoza xonasi bor. Bu joyimizni asosan o'zi yer hisobida berib o'rilyapti. Shaharga uncha uzoq bo'lmagan joy. Ipodrom, Abu Saxiy bozorlariga, Bekto'ppi bozorlariga 1 kilometr, 1,5 kilometr oralig'ida joylashgan. O'rizor bozorlariga ham yaqin joyda joylashgan. Betonkaga 1 kilometr ekan. Shahardan 2 baravar arzon narxda, lekin shaharga yaqin. Zo'r lokatsiya. Keling. 14 sotuv, fasad 25 metr, ichkarisiga 56 metr deb aytib o'tdim. Mabodo katta oila bo'lsa, kelib ko'chib kelib yashashga ham sharoitlar bor. Gaz, suv, svet, hamma kommunikatsiyalari bor. Yo'l yuziga tushgan, bu yog'imizda 7 ta xona, bu yog'imizda 5 ta xona. Uy egalari bor ekan, uy ichini olib o'tirmadim, hammasi full. Yevro remontli qilingan, bemalol ko'chib kelib yashasangiz ham bo'ladi. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, biz tashab quraman desangiz ham bo'ladi. Kottej qilib olsangiz ham bo'ladi, nejiloy qilib, magazin qilib foydalansangiz ham bo'ladi. O'zi fayzli xonadon ekan. Devorga e'tibor bermaysizlar, bir paytlar bir oq ukalar mabodo bo'lsa deb qilib qo'yishgan ekan. Biz tashsiz ham bo'ladi. Keling, qo'lni qarang, fayzligini, hamma meva-chevalarni ekib, mehr berib qo'yishibdi. Maza qilib o'zi yashaydigan joy ekan. 14 sotuv. Yer hisobida, hozir pulini aytib o'taman. Men bu kimdir ola qanot deydi, tumshug'i saruvni cho'qishini qarang, gapirar ekan, bonusga berib yuboriladi. Mabodo mana shu uy olsangiz, mana suvlari bor. Ana kuni bitta do'mi reklama qilsam, suv bormi deydi do'mni. Telefon qilib, mana suv. Suvlari bor, zo'r. Hojatxonalari bor. Kafilni terib, cho'tki qilib qo'yishgan. Uy ichlari ham aboyli bo'lgan, yaxshi yevro remont. Buni endi общий 14 sotuv bu zahvat hisoblanmaydi, hujjatda bor joylar, endi bu yerda ham ko'rsatib o'tib ketaydi-da. Bu yoqlarda ham hojatxona, hamma yashash uchun hamma sharoiti bor. Bog'cha maytab 100 metrda joylashgan. Magazin, apteka, Raycenter banitsasi hammasi yaqin joylarda joylashgan. Bemalol olib, biznes qilib, maza qilib yashasangiz bo'ladi. Xo'rozlar ham bor ekan. Kimgadir qiziq bo'lsa, xo'rozni ham bonusga gaplashib beraman. Mol boqishga ham joylari bor. Qo'y boqasizmi, buqa boqasizmi? O'zi buqa ham bor ekan. Mana yaltirab turibdi. Ko'rdingizmi? Filga o'xshaydi. Kimgadir qiziq bo'lsa, pastda egasining nomerini qoldiraman. Meni kanalimda egalaridan uy topishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin, videoni yaqinlarga ulashing. Bu yerimizning narxini sotugiga 27,5 ming dollardan so'rashyapti. Egalari so'rayveradi, siz telefon qilib so'dalasangiz, balkim yarim narxiga beraveradi. Balkim undan-da arzon siz o'ylamagan narxlarga beraverishi mumkin. Pul bilan kelib savdo qiling. Siz ham uyingizni sotmoqchi bo'lsangiz, reklama qildirmoqchi bo'lsangiz, tepada nomer qoldiraman. Uyingiz atrofga nisbatan arzon bo'lsa, tekinga borib reklama qilib beraman. Sog' bo'ling.